3 ming odam. Mana hatto eng katta oxirgi joyimiz. Biz demak ular o'ylab topilgan bu azbaroyi Amerikadan suyanishga arzimagan tarixiy qahramonni o'zi yo'q bo'lgani uchun hammasi o'ylab topilib bugun kechirasizlar tomdidek o'tovni ichiga chiqib keldi bu qahramon. To'g'rimi? Yo'q qahramon, o'ylab topilgan qahramon kirib keldi. Bizda har bir mahallada bitgan qahramon bor. Lekin borini to'g'ri tanib turish yo'li boshqa qilish haqida o'ylamaslik qanchalik to'g'ri pozitsiyaga yuribmiz, o'zimizni ishlayapmiz, o'zimiz